Prezidentimiz Oliy Majlisga yo'llagan murojaat nomasida jamiyatimizda millatlar aro totuvlik, diniy bag'rikenglik muhitini mustahkamlash borasidagi ishlar izchil davom etirilishiga alohida to'xtalib, yurtimizda 30-iyul Xalqlar do'stligi kuni deb belgilashni taklif etdi. Shuningdek, Xalqlar do'stligi ko'krak nishonini ta'sis etish haqidagi tashabbus ham qo'llab-quvvatlandi. Millatlar aro munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasida Xalqlar do'stligi ko'krak nishonini topshirish marosimi bo'lib o'tdi. O'zbekiston totuvlik va bag'rikenglik yurti. Buni mamlakatimizda istiqomat qilib kelayotgan 130 dan ortiq millat va elat, 16 ta diniy konfessiya vakillari hamjihatlikda bir oila farzandidek yashab kelayotgani ham isbotlaydi. Bu yil prezidentimiz taklifi bilan ilk bor nishonlanayotgan Xalqlar do'stligi kuni esa nafaqat xalqimizning, balki davlatimiz siyosatining bag'rikenglik tamoyillariga asoslangani ifodasidir. Millatlar aro munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasida sana munosabati bilan bayram tadbiri tashkil etildi. Unda yurtimizda istiqomat qilib kelayotgan xalqlar va millatlar o'rtasida hamjihatlik va totuvlik muhitini mustahkamlashga munosib hissa qo'shib kelayotgan do'stlik jamiyatlari faollari, diniy konfessiya vakillari, davlat va nodavlat tashkilot xodimlari, shuningdek, ommaviy axborot vositalari vakillaridan iborat bir guruh yurtdoshlarimizga Xalqlar do'stligi ko'krak nishoni va bir martalik pul mukofotlari topshirildi. Xalqlar do'stligi kuni. Bu degan so'z xalqlarning birlashishi, bitta yagona maqsadga intilishi, bitta yo'lda yurishi, bitta hayot uchun kurashi, bitta iqtisodiy bugungi know-how degan munosabatda o'z qalbini, yuragini ko'rsatishi. Men o'ylaymanki, bugungi hamma ko'krak nishonni olganlar va shuning qatorida menga ham shu ko'krak nishon taqilishi yana bir mas'uliyat, yana bir majburiyat, yana bir yangilik yaratishni talab qildi deb o'ylayman. Chunki jamiyat rivojlanish bor ekan, taraqqiyot bor ekan, dunyoviy munosabatlar bor ekan. Bu munosabatlarda alohida millatlar o'zining bag'rikengligi bilan, o'zining qalbi daryoligi bilan, mehmondo'stligi bilan, tolerantligi bilan farq qiladi. Bu aynan O'zbekiston xalqi deb o'ylayman. Davlatimiz rahbari prezidentlik lavozimiga kirishlari bilanoq mamlakatimizni 5 ta ustuvor yo'nalish bo'yicha rivojlantirish bo'yicha harakatlar strategiyasini eng ustuvor yo'nalishlardan biri sifatida ham mana shu millatlararo munosabatlar, xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalarini o'rnatish masalasini belgiladilar va mana shu yo'nalishda belgilangan vazifalar ijrosi o'laroq bugungi kunda turli millatlarga mansub yoshlar o'zlarini namunali faoliyati bilan, yutuqlari bilan boshqa yoshlarga o'rnak bo'lib kelmoqdilar. Bu nimadan dalolat beradi? O'zbek farzandlari u qaysi millatga mansub bo'lishdan qat'iy nazar, qaysi dinga e'tiqod qilishdan qat'iy nazar, O'zbekistonda yoshlar uchun yaratilgan sharoitlardan to'laqonli foydalanib, mana shu jamiyatning faol a'zosi bo'lib, o'zini salohiyati, iqtidorini to'laqonli yuzaga chiqarishga va mamlakat taraqqiyotiga o'z hissasini qo'shishga imkoniyatga egalar. Xalqlar do'stligi kuni bu diyorimizda millatlararo totuvlikni ta'minlash, elatlar o'rtasida birodarlik aloqalarini mustahkamlashga xizmat qiladigan yana bir ezgulik bayrami. Bu bayramning mamlakatimiz miqyosida keng nishonlanishi esa bag'rikenglik va hamjihatlik fazilatlarining bardavomligidan darak.